Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizda ajoyib tabrik o'rin egallagan bugun iste'dodli va yosh aktrisamiz Durdona Qurbonovaning tavallud topgan kuni. Durdona Qurbonova 1998-yil 2-iyunda Toshkent shahrida tavallud topgan. 2017-yildan to hozirgi kungacha o'zining aktrisalik faoliyatini davom ettirib kelmoqda. Ushbu aktrisamiz juda ko'p filmlarda suratga tushgan. Achchiq qismat, yolg'iz bo'ri, uyushtirilmagan jinoyat, keksa bo'ydoq, yovuz, xaloskor kabi filmlar. Shuningdek, aktrisamiz bir necha kliplarda ham suratga tushgan. Hozirgi kunda ham o'zining ijodiy faoliyatini davom ettirib kelmoqda. Kanalimiz nomidan Durdona Qurbonovani tavallud topgan kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.